O bir odamga o'xshab o'tiraylik biz ham. Choyxona qilaylik. Zo'r, zo'r, zo'r. Kim qiladi? Chochma qilamiz, qana kim qiladi? Jinnimisan, pul yo'q edi, qo'ysalaringchi. San tanimanki pul yo'q deysan. Kira qilib narsaga ergan insonsanmi? Voy, kartoshkali pirojkaga erganini eslaysanmi? Yo'q, esimda yo'q. Tanimanki hech narsa olib Nega bermagan. eriyman, nega? Uylanmagan bo'lsam, bolali bo'lmagan bo'lsam, mashina olmagan bo'lsam, o'z-o'zi erimayman, g'alati. Mana yangi krossovka olibsan. Shunga era хотя бы. Men bilasan, plus mayka olganim deb obedga tushiruvding. Ha? Ha. Pulim yo'q edi, ukamnikini kiyirimman. Voy, sanchi mashina ol, o'shanda yursan bo'ladimi? Bitimga olamanmi? Pulim yo'q deyapman. Yur, ko'rsataman senga. Yur, zo'rlarni ko'ramiz, zo'r. To'xtatdi, shundoq telefonga qo'yib. Alo. Adasi, kelayotganingizda bolaga pampers bilan kasha olib keling. Men senga aytdim, necha marta sinfdoshlar bilan yurganda telefon qilmagin deb. Qachongacha bekitasiz sinfdoshlaringizdan? Katta o'g'limiz 5 yosh bo'ldi-ku. Ey, bor ishingni qilib. Ay, kim ekan? Seni boshqa yoqqa tushib qoldingiz. Nomerini ber menga, qilsin telefon. Yo'q, Ha, yur, mashina ko'ramiz. Gap yo'q. Zo'r mashina ekan. Yoqdimi aka? Qanaqa mashina bu? Cherry Tiggo 2 Pro. La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel. Qalay aka, mashinamiz yoqdimi sizga? Yaxshi, puliga qiynalamanmi deb o'ylayapman-da. Bizada boshlang'ich to'lovi to'lab, 36 oygacha muddatli to'lovga xarid qilsangiz bo'ladi. Zo'r ekan, o'rtoq, u choyxona qilasan, bitta o'tirardi u. Olaman. Faqat choyxonani qutulib olib qilib beraman. Yomon kira qilib olasan deb so'rading. Xo'jayin, qachongacha bekitmoqchisiz? Avtosalon siznikiligini, hamma mashinalar sizga qarashliligini sinfdoshlaringizdan. Bitta choyxona qilib bering, qutulasiz. Xavotirda ham yurmaysiz. To'g'ri aytasan. Qachongacha bolalar haqqini yeb yuraman? Bir choyxona qilib bersan, qilib beraman. Bolalar! Xo'jayin, aytdingizmi hammasini ularga? Yo'q, yo'q, ana og'aynim Tiggo 2 Pro qora rangini oldi. Nomiga fon qilib ber, o'sha choyxona qilib beragan bo'ldi. Qara, men seni taniyman, sen meni tanimaysan. Yaxshilar. Voy, kirax, baribir aytmabdilar-da.